O'zbekistonda go'sht tez qimmatlashmoqda. Milliy statistika qo'mitasi ma'lumotlariga ko'ra, aprel oyida asosiy oziq-ovqatlar orasida go'sht mahsulotlari eng ko'p qimmatlashgan. Yillik hisobotda esa qo'y go'shti 20.3%, suyakli mol go'shti 16.6%, suyaksiz mol go'shti 17.3%, go'sht qiymasi 14.1% ga qimmatlagan. Ma'lumotlarga ko'ra, hozirda O'zbekiston mol va qo'y go'shtiga bo'lgan ehtiyojini 90% dan ortiqrog'ini o'z ichki manbalari hisobiga ta'minlay oladi. Biroq shunga qaramay, narxlar aholi daromadiga nisbatan juda baland. Mahalliy chorvadorlar va soha mutaxassislari ushbu og'ir vaziyatning bir qancha sabablarini, jumladan yem-hashak va ozuqa mahsulotlarining haddan tashqari qimmatligi, chorvaning keskin kamayib ketgani va veterinariya sohasidagi muammolarni aytib kelishadi. Shuning uchun bu yerda tabiiy savol tug'iladi. Go'sht yetishtirishning qimmatlab borayotganini O'zbek hukumatı bilmaydimi? Nega bunga qarshi choralar ko'rmaydi? Albatta, hukumat bundan bexabar emas. Aksincha, yillar davomida uning chorvadorlik, xususan yer masalasida olib borgan noto'g'ri siyosati oqibatini bugun oddiy xalq o'z gardanida his qilib turibdi. Shu bilan birga, so'nggi yillarda import hajmining keskin oshayotgani ham kuzatilmoqda. Hozircha O'zbekiston o'z ehtiyojini deyarli to'liq ta'minlayotgan bo'lsa, yaqin kelajakda ichkarida go'sht yetishtirishdan ko'ra chetdan import qilish arzonroqqa tushadigan ahvolga tushib qolishi xavfi juda katta. Ammo bu narxlar arzonlashishini anglatmaydi. Balki go'sht narxi yanada ko'tariladi va qimmatroq bo'lsa-da import qilishga majbur bo'linadigan qaramlikka yuz tutiladi. Hozirgi qimmatchilik sabablaridan biri O'zbek rejimining, BMTning oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi tashkilotlari bilan aloqalar o'rnatayotgani va ularning talablarini bajarayotganidir. Bu zararkunanda tashkilot zaif davlatlar qishloq xo'jaligini vayron qilib, yirik davlatlarning qimmat mahsulotlari uchun yangi bozorlar ochib beradigan qaram qilish quroli hisoblanadi. Shuning uchun bu kabi xalqaro tashkilotlar bosimi va buyruqlarni bajarishga chek qo'yib, o'z mustaqil qishloq xo'jaligi siyosati yuritilmaguncha qimmatchilikka barham berib bo'lmaydi. Bunday siyosatni esa islom nizomini tatbiq qiluvchi islomiy boshqaruvgina amalga oshiradi xolos.